Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Hacker. Bugungi videoda biza Tony Stark bo'ldim degan video. Chalkashib ketdim. Temir odam emas, Rosomaxa bo'ldim degan videoni ikkinchi qismida olamiz bugun. Mana qo'yishim. Xo'sh, biza birinchi, ну, o'zimizga kerak Rosomaxa olamiz. Yo, mana Rosomaxa kiyimi. Cho'chqa, cho'chqa, manki, manki, manki. Xo'sh, ну, unda sal boshqacha edi. Mont manga esa bu safar boshqacha. Mana ko'ryapsizlar, bu safar boshqacha skin bor. Boshqacha bu safar. Bu safar boshqacha. Ko'rinmayapti. Oddiygacha, oddiyga ko'rinyapti. Tirnog'imga ko'rib qotib. Lekin yaxshi. Kombati yaxshi. Shu inson bitta ko'rmasa ko'rmaydi. Shuni давайте ko'ramiz. Niqob yechil. Niqob ochil. Tirnoqlar. Tirnoqlar bunaqasi ham ko'rmagan. Voy, yugurib ketsa bolam bo'lsa juda. Minecraft qotdi. Menda ayb yo'q bolalar. Oppa. Ma, Superman. Chicken. Chicken banana. Chicken. Xo'sh, короче, bo'ldi. Yo'q, chiqmadi. Yo'q, chiqmadimi? O'ylab qo'ydim. Necha zarba o'ldiragan? Bir, ikki zarba o'ldiragan. Tirnoq bilan bir. Bittaga tirnoq. Любойni bittaga beradi. Qo'llar. Sakrab o'lib qo'ydim. Darm. Qotmay. Xo'sh, короче, bizda mana shunday. Xo'sh, так. Ну, bo'ldi. Men kiyimimni o'zgartirishga qaror qildim. Jonim yo'q, ko'ryapsizlar. Mana bu yangi kiyim, u kiyimim skini yoqmadi unchalik. Men yangi kiyimim mana bu. Tony Stark bo'lyapti. Qaraychi. Alo. Alo. Labay. Assalomu alaykum. Temir odam, yaxshimisiz? Yaxshi, yaxshi. Ish bor edi, kelasanmi? Da, kelaman. Kim bilan urushish kerak? O'zi qanaqa ish? Urushish o'ziga aytganing. Ha. Kim bilan urushish kerak? San urushayotgan raqibing bu. Bu san urushayotgan raqibing. Bu anavi nima? Xo'sh, короче, nimadir edi. O'sha bilan urushasan, man oldimga keyin lokatsiya tashlayman, qara, tashlayapman, qarab tur. Ha, qarayapman, tashlang, tashlang. Chiq, chiq. Ha, keldi, keldi. Ha, tez, tez kel. Aha, yaxshi. Xo'sh, xo'sh, bolalar, ko'rdingiz o'zlaringiz. Tony Stark bizni jangga chaqirdi va biz borishimiz kerak. Kerak. Albatta kerak. Menga shuni ko'rinmayapti. Telefonni ikkinchi qo'lga olamiz. Короче, olib o'ynadim. Endi mayli. Mana shu qo'lga ham olaveramiz. Qani, lokatsiya bo'yicha ketdi. Ну, sizlarga bu lokatsiyaga borishim qiziq emas, shu uchun borgandan keyin ko'rsataman. What the fuck? Bro. Qobiliyatlarimni nima qilaman? Chiq. Borgandan keyin sizlarga ko'rsataman. Ishlab kelay dedim lokatsiya. O, assalomu alaykum. Temir tog', yaxshimisiz? O, mard qirik ekan. Do, xuddi o'zi top 10. Ish, men kim bilan urushishim kerak? Men senga hozir lokatsiya tashlayman. O'sha yerga borasan. Xo'p. Hozir tashlayman. Xo'p. Mana hozir tashlaydi. Oppa, oppa. Nima o'ynab turman? Yep, chiqolmadim. Yep, va tashlayapsizmi? Tashlab yo'limni o'tdim. Chiqdim. Mana tashladim. Chiq, chiq. Ha, keldi. Endi sen tezda bora qol. Xo'pmi? Nima qilyapsiz? Sani ishing bo'lmasin. Sen endi borgin. Xo'p. Men lokatsiya bo'yicha boraman, siz yaxshi qoling. Xo'p. Oppa, oppa, oppa. Ya bismillah. Boshqa kelib qoldim. Ivan Vanko. Demak, Toni Stark menga Mark 1ni olib kelishni sirg'aydi. Og'zing bo'ldi jahon. Mulkida paydo shoh ma. O'lmayapti bu. Nechosanda? Ha? O'lmayapti. Mayli, qo'paraman man sen. Mark 1ni berasan sen. Sen berasan. Urushmaganing bu yaxshi. Yaxshi urushmagan. Ma. Mark 1dan olmasdan kelsam bo'ladi. Sen baribir Mark 1 yo'qlab. Sen meni Mark 1ni o'ldirmaydi inson. Men seni hozir o'ldirsam tushib ketadi, shu uchun sen ayrim narsalaringni kelib janob Starkka beraman. Og'zing bo'lyapti, bo'ldi jahon mulki. Mulkida paydo shohi priyazon. Oppa, mana metal. Ya. Uni kiysam bilan. Qanday texnologiya? Qani? O'zing tushunayotgan ekan-ku. Tam bitta shu. Bitta shu. Bitta shu qobiliyat. Bolalar, men hozir Toni Stark qo'rqitmoqchiman. Ana shu yerlarga ketmoqchi. Ну, mana shu yerlarga bo'lsalar kerak. Qani? O'tgan safargidek topolmadim. Man jo'da yerni olaydi. Toni Stark ko'rinmayaptilar. Toni Stark janob ko'rinmayaptilar. Mana shu yerda bo'lsalar kerak. Ha, mayli. Sizlar bilan hacker bo'ldi bugungi video. Shundan iborat edi. Kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Xayr.